Assalomu alaykum, qimmatli bolajonlar. Men sizlarga bulbul bilan laylak degan ertakni aytib beraman. Yaxshilab quloq solinglar. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bir yam yashil o'rmon bor ekan. Bu o'rmonda har turli qushlar, bulbul, sava, qarqunoq, laylak, qisqasi jamiki qushlar yasharkan. Shunda ham bu o'rmon doimo jimjit bo'larkan. Nima uchun deysizmi? Chunki bu qushlarning birortasi ham sayrashni bilmas ekanda. Kunlardan bir kuni qushlar baland bir daraxt ustida o'zaro suhbatlashib o'ltirishgan ekan, ularning oldiga bir kiyik kelibdi. Hoy kuşlar, negeçim oturup siz? Burar kuşuk aytı berinler tıptı. Kiyiknin sözünü eşti, laylak uzun boynunu çözüptü de, biz sayraşını bilmeymiz, tıptı. Laylakın cevabıdan kiyik hayran bolup soraptı. Ahır, ha nege organmaysız bolmasa? Bizga kim sayrashni o'rgatadi? Deyishdi qushlar. Hu, anovi tog' etagidagi qishloqda bir donishman chol yashaydi, debdi kiyik uzoqdagi bir qishloqni ko'rsatib. O'sha donishmandni bilmagan narsasi yo'q. U kishi hatto qushlarni ham sayrashga o'rgatishi haqida men kecha qo'zichoqdan eshitdim. Sizlar ana o'sha donishman chol oldiga boringlar. U albatta sizga sayrashni o'rgatadi. Kiyikning so'zini eshitgan qushlar maslahatlashib, donishman chol oldiga borishmoqchi bo'lishibdi. Chol oldiga qaysi qush birinchi bo'lib borish to'g'risida ular uzoq tortishibdi. Oxiri bir qarorga kelishibdi. Birinchi bo'lib eng katta qush laylak va eng kichik qushcha bulbul cholning oldiga birga borishadigan bo'lishdi. Ular o'rtoqlari bilan xayrlashib, osmonga parvoz qilishdi. Zum o'tmay qishloqqa yetib kelishdi. Donishman yashaydigan uyni ham topishdi. Laylak bilan bulbul donishman chol eshigi oldida biroz turishibdi. Cholning oldiga birinchi bo'lib laylak kiradigan bo'libdi. Chunki u ajoyib kuy kuylashni o'rganib olmoqchi ekanda. Shuning uchun bulbulga: "Bulbulcha, cholning oldiga birinchi bo'lib men kiraman. Sen juda kichkinasan. Keyin esa gal senga keladi", debdi. Bulbul rosi bo'libdi. Laylak uyning eshigini taraqlatib ochibdi-da, so'roqsiz to'ppa-to'g'ri kirib boraveribdi. Donishman allaqanday kitobni o'qib o'tirgan ekan. Qarasa, oldida laylak turganmish. "Ha, laylak voy, kel", debdi donishman qo'ldagi kitobni berkitib. "Menga yaxshi sayrashni o'rgatib qo'y", debdi laylak qanotlarini silkitib. Donishman chol laylakka biroz tikilib turib, boshini tebratib qo'yibdi. "Mayli, men senga yoqimli sayrashni o'rgatib qo'yaman", debdi-da, o'rnidan turib, laylakning oldiga yaqinroq kelibdi va so'zida davom etibdi. "Agar sen yoqimli sayrashni o'rganmoqchi bo'lsang, ishni mana bundan boshla." Donishman chol shunday deb eshik oldiga boribdi. U eshikni qo'li bilan urib taqillatibdi. "Mana eshityapsanmi?" U yana eshikni taqillatibdi. Laylak ham cholning oldiga yaqinroq kelibdi. Uzun tumshuqlari bilan eshikni urib taqillatibdi. "E, barakalla, barakalla.
kalladibdi shol. Ishni mana shundan boshla. Isun yoqimli sayraydigan bo'lasan. Laylak suyuna-suyuna cholning oldidan chiqib ketibdi. U eshik oldida navbat kutib turgan bulbulchaga "Men juda yaxshi sayrashni o'rganib oldim. Endi o'rmondagi qushlar ichida eng yoqimli qush ovozi o'zim bo'laman" deb maqtanibdi-da uchib ketibdi. Donishmand chol oldiga kirish navbati bulbulga kelibdi. U sekin asta eshikni taqillatibdi. "Bobo, huzuringizga kirsam maylimi?" deb so'rabdi choldan. Donishmand chol ruxsat bergach, uning oldiga uchib boribdi-da salom beribdi. Donishmand chol bulbulchaning bu ishidan juda-juda xursand bo'libdi. "Xo'sh, xizmat bulbulchon," debdi donishmand chol. "Bobo, siz qushlarga yoqimli sayrashni o'rgatar ekansiz. Agar iloji bo'lsa, menga ham sayrashni o'rgatib qo'ysangiz," debdi bulbulcha odob bilan. Chol bulbulchaning odobidan juda xursand bo'libdi. U bulbulchaga ajoyib kuylarni va yoqimli sozlar ovozini o'rgatibdi. Qushcha donishmand cholga rahmat aytibdi-da o'z do'stlari oldiga uchib ketibdi. Laylak voy bo'lsa, odobsizligi va qo'rsligi uchun choldan birorta ham kuy chalishni o'rgana olmabdi. Shu-shu, u qayerga bormasin, sayrash o'rniga faqatgina tumshug'i bilan taqillatarkan xalos. Bulbulchaning yoqimli ovozini esa hamma sevib tinglarkan. Bolajonlar, mana ertak ham tugadi. Endi o'rinlaringizga borib yotib, orom olinglar. Tuningiz tinch, uyqingiz shirin bo'lsin. Xayr.